salomat bo'linglarfbiiqsalo ali degan birodar <before> menga личкa yozyaptida foni o'chirib qo'yibdi bizga tuhmat bo'lyapti dedi bu hozirgi gapirgan gapiz oxirgi gaprizn ham <liershalf> kecha biz gapirganimizda bunaqa tuhmatlar hamma tuhmat uhmat bo'ldi bizda hech kim unaqa ala ko'rmaydi bizn kim haqorat qilmaydi hech qaysi sahobani kofir demaydi biz bilan bahslasgandoginakecha yo'q uni aytdikku bizuni aytdimku hozir uni aytdimu shialarda sahobalarni haqorat qilmaydigan oysha onamizni zinoda ayblamaydiganlari bor bularni biz musulmon deymiz o'shanaqa ma'noda ahli baytni himoya qilish masalasida biz ham o'shalar bilan bittamiz uni aytdimku lekin bir toifasi bor sahobalarni adashganga chiqaradi ularni e, haqni tortib olganga chiqaradi u e, hajjatul vadoda aytilgan xutba xutbatul vadodan keyin g'odiru xumda alohida yana oyat nozil bo'ldi deyishadi aliyau akmal tulaku diu o'sha yerda nozil bo'ldi deyishadi hazrati alini olib chiqib bu ali mening valiyim kim aliga qarshi bo'lsa manga qarshi bo'ldi degan gapni gapirganlarini urg'u berishadi shundan kelib chiqib ali xilofatga loyiq edi undan tortib olishdi degan gaplarni gapirishadi shular ahli bidat hisoblanadi mana shu ishtihod nimaga chunki payg'ambarimiz xuddi shunaqa gapni zaydga ham aytganlar zayd mini valiyim deganlar bunga o'xshagan gap bilan buni bahsi ko'p man bu bahsni inshaalloh o'rni kelganda qilamizda hozir bizda shiyalik muammo bo'lib ko'tarilmagani uchun indamay turgan edik buni mavzuni ko'tarmagan dik hozir bu kishiga so'zni yani berib buni yana bahs maydoniga olib chiqishimiz shart emas man gapda uchala toifani aytdim tushunarligi